Akalar, boqmalardan yana bir variantlari, akalar. Sal xulosa uchun olyapman. 54 million ikkalasi pul berilyapti. Takja unaqa baland berilmayapti. Bo'yi 1.35 mana olsa. Narigisiga shu 1.30 yob yog'i. 54 million. 27 milliondan. Tak, u boqmalar qatoriga o'tsangiz, уже 24, 25, 26 ga bundan ancha ancha kichkina, ancha ancha farq qiladigan narsalar berilyapti. Oh, shunga qarab xulosa qilib, xolis shoshilmasdan, pul borida hissiyotga berilmay, xotirjam, sekin aqlni bir joyga qo'yib baraka qila olamiz, akalar. 54 ga ikkalasini so'ralyapti. Hozir endi anchadan beri so'ralyapti 54 ga. Tayyorlik yangi bozorga kirgan emas. Foydali bo'lsa, like bo'lsa, obuna o'qiyasizlar, akalar. Shunaqa buqalar sotiladigan buqalar bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa uygacha borib reklama qilib berish xizmatlarimiz bor. Nechi pul oldi aka shu? Akalar, sotiladi. Nechi pulga bermadi aka oxiri? 28,5 ga berilmabdi. Yo'q, yo'q. Narigisi 58 bo'libdi ikkitasi, akalar. Shuni ikkinchisini olib ketib qolibdi, ololmadim. Уже semizlar qatoriga o'tdi, akalar. Akalar, semizlar qatoridamiz. Уже tonnaliklarga yaqinlashyapmiz. Xudo xohlasa 38 pul ilyapti ekan. Menimcha shu shvedga Angus gibrid. Yo Ablikol emas, yo limuzin emas. Shunaqa, lekin o'ta ham katta suvayli narsa ekan. Ekranimizni tartib qo'yamiz. Yomg'ir yog'yapti, aka. 38 million pul berilyapti. Inshaalloh. Hammaga nasib qilsin shunaqa buqalar. Savdo bo'lyapti 38 ga. 1.50 yob yog'i bo'yi. Inshaalloh. Chiroyligini bo'lakcha narsa ekan, akalar. Shu tonnaga yaqinlashadigan. Keyingi barakalardan, akalar, Xo'jaobod mol bozoridamiz. 60 mingdan baraka bo'ldi. 60 mingdan. Ha, 60 mingdan. 60 mingdan mashina bor. Shu. Necha kilo chiqib boradi bu aka? 599 keldi. Ha, tortildimi уже? Ha, 1 kam 600. 1 kam 600. Kilo 60 mingdan ekan. Arzon lekin 60 ta. Zo'r. Suvaksiz narsalar puli yo'qdi-da. Lekin go'shtli narsa 600 kilo kelibdi. 1 kilo kam 600 kilo. 36 million bo'ldi. 120 ming, 130 ming kam 36 million. Zo'r, arzon bo'libdi xolos, akalar. Xudo xohlasa semizlar qatoridan shunaqa barakalarni olishda davom etyapmiz. 60 mingdan 599 kilo. Boqmalar qatoridan, semizlar qatoridamiz, akalar. Ko'zlarini baylab, uzqora buqalar ekan. Xotirjam olib chiqishibdi mana. 77 millionga ikkalasi so'ralyapti. 63 ming, 62 ming kiloga turishini. Qorasi 63 ming, narigisi 62 mingdan kiloga so'ralyapti. Kilosini bitta kommentariyada bichib qo'yasizlar. Bunisi 62 dan so'ralyapti. Bunisi 63 mingdan. Ikkalasi 77 ga berilmayapti. Ikkalasi. Butuniga. Qaysi baraka yo'lda aka? Akalar, xudo xohlasa dim barakalar bo'ladi bozorda. Oh. Shvedlar yomon savdo bo'lyapti ekan. Akalar, gibrid buqamiz. Nechi puldan bo'ldi aka? Yo'q, hali. Hoji aka, 60 ta? Baraka bo'lmadimi hali? 60. 60 dan so'ralyapti ekan. Ha. 60 ta. So'ralyapti, xudo xohlasa yetib kelib qolibdi deb aytishyapti. Narigi olani sotildimi, sotilmadi bitta ko'rib beraychi. Katta narsa ekan. Bu aka nechi pul qilishdi buni? Turishiga. Aha. Kiloga so'ralmadimi? 58 dami? 31,5 dedingizmi aka? 31,5 butuni dedingmi? Akalar. Butuniga 31,5. 58 ming taroziga. Baland narsa akalar, 1.40 u yoq buyog'ida. Suvali narsa, shu tonnalik qiladigan qoladi. Yosh qanaqa hoji aka buni? Yoshini bilmaysizmi? 1.40 u yoq buyog'i ancha yeydigan hali xudo xohlasa. 31,5 ga. Jonivor. Berilmabdi. 58 dan kiloga so'radi. Jonivor. Akam bir nomer qo'yib beraylikmi? Qiziqqan akalar bo'lsa. Yo, mana shu yerda sotamizmi? Gap yo'q akalar, bozoringlar bersin. Arzon joyi aka. Arzon joyi. Aha, Instagramda, YouTube'da ham bor kanalimiz. Akalar 31,5 ga berilmadi, 58 dan kiloga so'radi. Bor aka, bozoringlar bersin. Sog' bo'linglar aka. Buni savdo bo'lyapti. Yomg'ir ham astoydil bo'lib qoldi hozir. Orqalarini ko'ringlarchi. Qaltirab turib sovqotyapti. Savdosi bo'lyapti. Nechi pul edingiz aka? Yo'q, boshqa. Ha, bo'lmas boshqa. Akalar bo'lmas ekan boshqaga. Buni bilmayman, lekin borib kelib, Hoji aka buni qanchadan bermadi oxiri? Qanchadan qilish kiloga? Yo'q, kiloga hali mana Ha, butun so'radi. Nechi pul bermadi? 40 million 600 ming. 40 million 600. Tortib qo'ymadingizmi aka? Yo'q. Kilosini bilmayman. Bilaman, u aytdim yo'q. Gap yo'q aka. 40 million 600 mingga butunicha so'radi. O'zi ham niq qilib qo'ygan. Jonivor. 40 million 600 mingga berilmadi. Butuniga so'radi. Narigi shu 60 mingdan baraka bo'lgan buqamiz. Normal, o'sha arzon bo'ldi. Davom etamiz akalar. Bu ham 60 mingdan so'ralyapti hozir. Bozori bo'lyapti. Bu yerda ham baraka bilan bo'ldi shekilli. Qaysi baraka bo'ldi aka? Nechi puldan? 35 million. 35 butun. Gap yo'q akalar, 35 million. Bu haybat narsa ekan. Jonivor. Kilosi qancha chiqib ekan aka? Kilosi 594 kilo chiqdi. Ha, tortildimi уже? 590, 600. Narigi 599 kilo chiqdi aka uni. U ham 60 mingdan baraka bo'ldi. 30. Buni nechi pul dedi? 35 dedimi? Bunimi? Ha, 35. 35 ga tana baraka. Narigi 600 kiloning 36 ga tana baraka. Akalar suvali. Xudo xohlasa tonnali buqalardan aka. 544 dedingmi aka? 90. Ha, 594. Ey, Allah, 594. Zo'r. 60 mingdan ham arzon tushibdi hozir. Kelam shu 58 59 atrof. Tushibdi 35. Inshaalloh, gap yo'q. Davom etamiz akalar, barakalar. Gap yo'q. Voy aka, nechi pul qilishdi oxiri? 26 300. Ha, pul beryapsizmi? 26 300 ga so'ralyapti ekan. Orqa oldini ko'ringlarchi. 26 300 savdo bo'lyapti. Hoji aka nechi pul oldi bu? Ha, sotilyapti mana shved ekan ha bu. Nechi pul ko'rdi oxiri aka? 28 ko'rilibdi. Gap yo'q akalar. Davom etamiz, xudo xohlasa biz. Semizlar qatoridamiz. Bu nechi pul oldi bu sevgi? 25 million 200. Rossiyskiy demoqchi edim akalar, sigir deb chiqdi. 25 million 200. Zo'r xudo xohlasa 25 million 200. Tonnali bo'ladigan buqa bo'lsa xudo xohlasa. Lekin sostoyaniyasiga qaraganda zo'r. Yaxshi bo'pti 25 million 200 ming. Bu savdo bo'lyapti. Shu semizlardan davom etamiz akalar. Xudo xohlasa bozor interes. Narigini oldi akalar 35 36 ni beryapti hozir. Videoda bor. Oxirigacha ko'rsanglar chiqadi. Shu yerdagi barakalab oldi. To'ralasin. Bular baraka o'madimi aka? Ana baraka o'madi. Ana baraka o'madi. Necha pul so'rashdi aka? Assalomu alaykum. Aka, 36 dan turishi to'rtta. To'ralasi 36 dan. 600. Yo'q, yo'q. Gap yo'q aka, turishi 36 dan to'ralasi bir joyga. So'ralyapti. Gap yo'q aka. Mana ham arg'amchilar almashilyapti. Baraka bo'ldi menimcha. Qaysini sotding aka? Qaysi baraka bo'ldi? Ha, chekidagimi? Qanchaga? Marhamatli Faxrni nega bola sotib deb qo'y. Bo'ldi, marhamatli Faxrdan akamiz sotibdan akalar, marhamatli akalar. Ikkalasi jupa 55 ga. Mana akalar, toza savdolar. Mana. Ikkalasi 55 ga. Ikkalasi 55 ga baraka bo'ldi akalar. Marhamatli Faxrni akam tanigan marhamatli akalar bo'lsa bir qator like bosib podдержкада bo'lib turasizlar. 55 million ikkalasi jonivor. Xo'p. 54 bo'lyapti adashmasam hali shu ikkalasi. 55 millionga zo'r. 27 500. 27,5 dan. Yaxshi, xudo xolisi zo'r. Ikkala chotki. Olganga ham, sotganga ham Alloh baraka bersin. Normalniy narx. Unaqa baland emas, past emas. Hoji aka, bu necha pul oldi? Bilmaysizmi? Qaysi necha pul oldi ekan? Bu aka qaysi baraka oldi endi? Bu bilan bu qanchaga? 55 ga. Bunisi bilan akalar bunisi. 55 ga. Voy jonivor. 27,5 da. Yaxshi bo'ldi. 27? 20 million 700 mingga baraka bo'ldi. Bunisi. Gibrid narsa. Oq oq tumshuq ekan oldi. 55 ga bu bilan shu nariyadagi hozir orqasidan o'tib ko'rsataylikmi akalar? Bitta. Bitta orqasidan o'tib. Shunisi mana 55 ni bittasi. Mana orqalari. Mashina bilan shunisi. Aka o'ziz ham kanal ochib oldingizmi? Aka, u tirikchilikda o'ltirmang, unaqa qilib. Akalar o'zlari ham xudo xolasa jonli efirlar qilib, u yoqda bosishyapti. Bozor uz. Baraka bozor uz sizniki. Gap yo'q aka, boplabsiz. Yo'q. 300 ta obunachim bo'ldi 3 kunda. Zo'r aka, вообще. Uni qanaqa qilib videosini joylaydi, siz bilasizmi? Ha, anaqa endi. Chike-chike Balondanmi? Nima qiling? Yo'q, yo'q, bu hozir jonli efirda ekansiz. O X sezib ketasiz. Keyin Joylanib qolamiz. Yo'q, yo'q. Puli bo'lib qolyapti, mana qarang-da. Mana uni qarab turing. Buni